Oyning g'ira-shira yorug'ida bir necha odamning ko'lankasi ko'rindi. Ular qo'llarida katta tog'orini ko'targancha ko'p qavatli uylar oralig'idagi yo'ldan ildam qadamlar tashlab borishmoqda. Ko'cha chetidagi axlatlar uyumini tutkilayotgan daydi mushuk nimaningdir esini oldi shekilli. Miyovlagancha ko'lankalarning ortidan ergashdi. Yoqimsiz ovozni eshitgan sharpalar to'satdan taqqa to'xtashdi va ulardan biri qo'lidagi tog'orani yerga qo'ymasdan yaqinlashib kelayotgan mushukni tepib yubordi. Kuchli zarbdan mushuk ancha nariga borib tushdi-yu, zorlanib miyovlagancha o'zini qorong'ulikka urdi. Ko'lankalar yana yo'lda davom etishdi. Ammo mushukni tepib yuborgan sharpa qalqib ketib, qo'lidagi tog'oraning ichidan yerga tushib qolgan narsani payqamadi. Kuzning so'nggi kunlari. Etni junjiktiradigan yana bir tun ortda qolib tong otdi. Osmonni quyuq qora bulutlar qoplagan. Havodan yomg'ir hidi anqiydi. Gulhayo odatdagidan ancha erta turdi. Nonushta tayyorlab, bolalari va erini uyg'otdi. Birgalikda ovqatlanishdi. Shundan so'ng farzandlarini o'qishga, erini ishga kuzatgach, boshi og'rib turganiga qaramasdan uyni tozalashga kirishdi. Supurib-sidirib bo'lgach, chelakka chiqindilarni solib, uyi yaqindagi axlatxonaga yo'l oldi. Bu yerda uni inson xayoliga sig'maydigan dahshat kutardi. Axlatxonaga yaqin joyda qushxona bo'lib, mol-qo'ylarni so'yishgach, ichak-chavoqlarni ko'pincha shu yerga keltirib tashlashardi. Shuning uchun bo'lsa kerak odamlar axlatlar orasida et parchalarini ko'rishsa ajablanishmasdi. Lekin bu kungi hodisa nafaqat bolalarni, balki kattalarni ham cho'chitib yubordi. Darvoqe, Gulhayo axlatxonaga yaqinlashganda bolalar uni e'tiborini tortdi. Ular bir varakayiga cho'g'irlashib, "Gulhayo opa, axlatxonada sellofanga o'ralgan odamni o'ligi yotibdi", deyishdi. Bolalarning yuz-ko'zlaridan qattiq qo'rqishgani ko'rinib turardi. Gulhayo dastlab bu gapga ishonqiramadi. Biror taqidlanib, iste'molga yaroqsiz bo'lib qolgan mol yoki qo'yning oyog'i yoxud sonini chiqarib tashlashgandirda degan xayol bilan bolalar ko'rsatgan sellofan xaltaga yaqinlashdi. Uni ochar ekan dahshatdan qotib qoldi. Odam, ha, odam oyog'ining tizzadan pastki qismi. Gulhayoning boshi aylanib ko'ngli ayniy boshladi. Kim bo'lishi mumkin? Qaysi gunohlari uchun bu ahvolga tushdi? Qaysi odam kush uni bu qo'yga soldi? Tanani qolgan qismlari qayerda? Shu kabi javobsiz savollar unga tinchlik bermas, butkul esankiratib qo'ygandi. Ko'p o'tmay odamlar yig'ildi. Ichki ishlar xodimlari yetib kelishdi. Hafiza ayqash-uyqash tush ko'rib uyg'onib ketdi. Vannaxonaga kirib yuzini yuvib, ko'rgan tushini eslay boshladi. Tushida turmush o'rtog'i begona ayol bilan yotgan emish. Ayolning kimligini eslay olmagan bo'lsa-da, lekin eri bilan don olishayotganini aniq ko'rdi. U turmush o'rtog'i bilan oz emas, ko'p emas, 33 yil o'zgalar havas qiladigan darajada yashadi. Shu davr mobaynida 2 farzandli bo'lishdi. Hafiza yelib yugurib farzandlari tarbiyasi bilan shug'ullandi. Boz ustiga o'zi sevgan sudyalik kasbini egalladi. Eri To'lqinning mutaxassisligi ham huquqshunos bo'lib, ayni paytda viloyatlardan birining sudyasi lavozimida faoliyat ko'rsatadi. Er-xotin ko'pincha sudyalik kasbi, uning sir-asrorlari-yu nozik jihatlari haqida bahslashib turishar. Hafiza ba'zan ish ko'rayotgan paytlarda qiynalib qolsa, eridan maslahat olar. To'lqin ham o'z navbatida xotinining fikrlari bilan hisoblashardi. Chunki Hafiza ham 16 yildirki shahar sudining sudyasi. Hafiza vannaxonada shularni o'ylarkan, eri bilan dastlab qachon kelishmay qolganini xotirlashga urinib ko'rdi. Esladi. O'tgan yili er-xotin o'rtasida qattiq janjal bo'lgan. Hafiza erini xotinbozlikda ayblagandi. Chunki To'lqinning boshqa ayollar bilan yurayotganligi haqidagi mishmishlar qulog'iga yetib kelgandi. Shundan so'ng Hafiza bir necha bor eriga o'rtada farzandlari borligini, qolaversa nufuzli tashkilotda ishlayotganini uqtirib, uni bu yo'ldan qaytarmoqchi bo'ldi. Biroq urinishlari zoya ketgach, janjal kelib chiqdi va To'lqin bilan gaplashmay qo'ydi. Keyinchalik esa er-xotin alohida yashay boshlashdi. Hammasidan ham bolalarimga og'ir bo'ldi-da, o'ylardi Hafiza, jo'mrakdan tomchilayotgan suvga tikilgancha.
Chunki ota-onalari alohida yashay boshlagach, ular tanish-bilishlariga nima deyishni bilmasdi. Ayniqsa otaning begona ayollar bilan yurishi ularning boshini xam qilib qo'ygandi. Hafiza o'g'li va qizining tarbiyasiga e'tibor bilan qaradi. Ular voyaga yetgach, to'yini o'tkazish uchun qo'ldan kelgan barcha ishni qildi. Hatto qizi Barnoni uzatayotganda, uni Risolat ismli tanishi bilan Turkiyaga sarpo olish uchun jo'natdi. Safardan katta taassurotlar bilan qaytgan Barno ko'p o'tmay turmushga chiqib ketdi. Hafiza o'g'li Salimni ham alohida bir mehr bilan suyardi. Shuning uchun o'g'li nima desa, bajarishga harakat qildi. Doimo yigit kishining ko'ngli sinmasin derdi. Biroq o'g'lining yaqinda qilgan iltimosini bajarish sal qiyin kechdi. Gap shundaki, Salimni harbiy xizmatga chaqirishayotgan, u esa armiyaga borishni xohlamayotgan. Qolaversa, xotini va bitta farzandi bor edi. Kunlarning birida Hafizaga aynan harbiy xizmat bo'yicha hujjatlarni qalbakilashtirgan Igor ismli yigitning jinoiy ishi kelib tushdi. U hech o'ylab o'tirmasdan Igor agar o'g'lini harbiy xizmatdan qoldirsa, uni ishini yengillatishga va'da berdi. Igor Satin ishni ko'p ham cho'zib yurmadi. Salim bilan uchrashib, xizmatdan qolish yuzasidan maslahatlashib, unga ikkinchi farzandi tug'ilganligi to'g'risida qalbaki guvohnoma to'g'irlab berdi. Shunday qilib, yo'q bolakay tug'ilganlik to'g'risida guvohnoma tayyorlandi. Salim guvohnomani tuman harbiy mudofaa bo'limiga topshirar ekan, u yerdagilar hech qanday shubhaga borishmadi. Va hayotda bitta, qog'ozda esa ikkita bolaning otasi bo'lgan Salim harbiy xizmatga borishdan ozod bo'ldi. Hafiza hozir shu voqeani eslarkan, miyig'ida kulib qo'ydi. Chunki o'g'lining iltimosi bu qadar osonlik bilan bitadi deb o'ylamagan. Shu bilan birga harbiy mudofaa bo'limidagilarni boplab aldagani ayni paytda unga huzur bag'ishlamoqda edi. Bir ayolning makri 40 eshakka yuk bo'ladi deyishadi. Mening hiyla-makrlarim ham ancha-muncha eshakning belini bukadi, deb o'ylardi Hafiza. Lekin To'lqinchi, uni nima qilish kerak? Axir baribir bunday yashab bo'lmaydi-ku. Hoynahoy u hozir ham birorta o'ynashi bilan maishat qilayotgan bo'lsa kerak. Hafizaning miyasiga qon tepib, asabi qaqshay boshladi. Vannaxonadan chiqdi-yu oshxonaga kirib, ko'zi pichoqqa tushdi. Ha, topdim. To'lqinni yo'q qilaman. Yo'q qilganda ham izsiz. Hech kim topolmaydigan qilib yo'qotaman. U shunday jazoga loyiq. Shunda uni esiga eri bilan janjallashganda aytgan gapi tushdi. O'shanda Hafiza eriga qarata, agar ayollar bilan yurishingni to'xtatmasang, seni o'ldiraman, deb baqirib yuborgandi. Hozir shuni o'ylar ekan, ish qilib bitta yarimtasiga aytib qo'ymadimikin deb o'yladi. Chunki aytgan bo'lsa To'lqin yo'qolgandan keyin ertami-kechmi undan gumon so'rashadi. Va natijada aybi ochilib qolishi tayin. Shunday qilishim kerakki, mendan shubhalanishganda ham, men yo'q qilganimni bilishganda ham asoslaydigan dalil va guvohlarni topa olishmasin. Buning uchun esa ishni menga 7 yot begona bo'lgan odam amalga oshirmog'i kerak. To'lqinga yaqin bo'lsa yanayam yaxshi. Xo'sh, bunday odamni qayerdan topdim? Qolaversa u shunaqa ishlarning ustasi bo'lish kerak. Hafiza o'ylay-o'ylay izlagan kishisini topganday bo'ldi va yonida turgan telefonni olib, tanish raqamlarni tera boshladi. Birozdan so'ng go'shakdan ayol kishining ovozi eshitildi. Alo? Alo, Risolat. Bu men, Hafizaman. Qalaysan, ahvollaring yaxshimi? Uy ichilar tinchmi? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Bolalaring qalay? Yaxshi yurishibdimi? Namuncha galay saharlab yo'qlab qolding? Tinchlikmi ish qilib? Yo To'lqin bilan yana tortishdilaringmi? Yo'q. Faqat bitta gap chiqib qoldi. Biznikiga kela olasanmi? Yo'q demagin dugonajon. Hozir ham aytardim-ku, lekin bu haqida bafurja gaplashib olmasak bo'lmaydi. Xo'p, tushdan keyin borsam bo'ladimi? Bo'ladi. Unda uyingda uchrashguncha xayr. Hafiza go'shakni joyiga qo'ygach, og'ir xo'rsindi. Devorga osig'liq soat peshingi 2 ni ko'rsatib zang urdi. Shu payt eshik qo'ng'irog'ining ketma-ket jiringlagani eshitildi. Hafiza, Risolat keldi-yu, degan umid bilan eshikni ochdi. Adashmagan ekan. Risolat shodon kayfiyatda dugonasi bilan so'rasha ketdi. Nima gap, o'rtoqjon, yo'qlab qolibsan? Aytadigan, dardlashadigan gaplar ko'p Risolat. Hafizaning yuz-ko'zlarida xavotirlanish alomatlari paydo bo'ldi.
Bilasan, To'lqin, n erim deyishga ham tilim bormaydi. Begona xotinlar bilan yurishini tashlamayapti. Dod devorging keladi. Bolalarim uyatdan o'lib bo'ldi. Shuning uchun bunga nuqta qo'yish kerak. Nima demoqchi ekanimni tushungandirsan? Tushundim, tushundim. Demak, Risolat shivirlashga tushdi. To'lqinni gum qilish kerak, shundaymi? Tushungan odamni sadaqasi ketsang arziydi, dedi Hafiza jiddiy ohangda. Agar shu ishni amalga oshirsang, yetti pushtingga yetadigan mol-davlat beraman. Buning uchun borimni ayamayman. Xo'sh, unda ishni nimadan boshlasak ekan? Risolat xayolga toldi. Bo'lmasa men bir o'ylab olay. Chunki bunday ishni bajarish uchun bizga professionallar kerak. Qolaversa ering nufuzli tashkilotda ishlaydi. Ancha-muncha obro'yi ham bor. Shuning uchun bu ishni nihoyatda puxtalik bilan bajarish kerak. Toki hech kim is olmasin. Olganda ham topolmasin. Risolat yerga tikilgancha o'ylanib qoldi. Hafiza esa bu vaqt ichida dasturxon tuzadi, choy damladi. Nihoyat Risolat tilga kirdi. Gap bundoq dugonajon. Bir tanishim bor, ismi Botir. U bunaqa ishlarga ancha usta. Men u bilan gaplashib senga javobini aytaman. Shundan so'ng mehmon dasturxondagi ne'matlardan totingan bo'ldi-yu ketishga shaylandi. Hafizaning mulozamat qilishiga qaramay Risolat o'rnidan turdi. Oradan 7 oy o'tdi. Risolat Botirga Hafizaning taklifini aytdi. Botir Hafizani ham, To'lqinni ham tanirdi. Hatto ularni kelishmay qolganligidan ham xabari bor edi. Shuning uchun Risolatdan To'lqinni yo'q qilish kerakligini eshitganda ortiqcha taajjubga tushmadi va kerakli odamni qidirib yurgan paytda qarindoshi Irisali unikiga mehmonga kelib qoldi. Salom alikdan so'ng Botir muddaoga ko'chdi. Irisali, bir sudya xotin erini gumdon qilmoqchi ekan. Yo'q qilgan odamga avtomashina va 3 xonali uy berarkan. Xo'sh, nima deysan? Ko'rinishidan juda katta ishga o'xshaydi. Aytgancha, eri kim bo'lib ishlaydi? U ham sudya. Yo'q, bunaqa ishga umuman aralashmayman. Hatto bo'yim baravar tillo berishsa ham. O'zi bir marta o'tirib chiqib ko'zim ochilgan. Mayli, o'zing bilasan. Men aytdim qo'ydimda. Irisali ketar ekan qarindoshi xavotirlanib tayinladi. Irisali, bu yerda bo'lgan gaplarni bitta yarimtaga gapirib yurmagin tag'in. Yo'q, nima deyapsan? Esimni yebmanmi? Bu javobdan Botirning ko'ngli ancha joyiga tushdi chog'i. Mamnun kayfiyatda mehmonni kuzatib qo'ydi. Ko'p o'tmay Botir bo'lgan gaplarni Risolatga yetkazib, odam topolmaganini aytdi. Bu gapni eshitgan Hafizaning asab tomirlari taranglashib, qoni qaynab ketdi. Endi nima qildim-a? Agar To'lqin bu harakatlarni sezib qolsa, tutqich bermay qo'yadi. Qolaversa keyin orqamdan odam qo'yib o'ldirib yuborishi ham mumkin edi bu razil. Shuning uchun iloji boricha tezroq harakat qilish kerak. Aks holda holimizga maymunlar yig'lab qoladi. Hafiza shunday xayollar bilan Risolatga qaradi. U beparvo, hech narsani o'ylamayotgandek ko'rindi hozir. Ma'nosiz qarashlari, yuzidagi ajinlar va egnidagi yaltir-yultir kiyimlar u haqida birorta yagona xulosa chiqarishga to'sqinlik qilardi. Bir necha yildan buyon qimmatli do'st bo'lgan Hafiza Risolatning qanday inson ekanligini aniq bilmasdi. Ko'r-ko'rni qorong'uda topadi. Bu maqol dugonalarga juda mos tushardi. Chunki ularning bu ikkalasi ham shunchalik ayyor, makkor va firibgar ediki, agar hozir ular bilan shaytoni layin bahslashsa, gapini yo'qotib qo'yishi tayin. Hafiza dugonasi yordamida juda ko'p ishlarni amalga oshirardi. Shu bilan birga Risolat ham sud bilan bog'liq ishlari bo'lsa, darhol Hafizaga bog'lanardi. U hozir asabiylashgancha shularni o'ylarkan, bir voqea esiga tushdi. Bahorning ilk kunlaridan biri edi. Risolat Hafizaning uyiga kelib bir ish topganini aytdi. Gulsara ismli tanishini uchratib qolgani, uni akasi Javlon Berdiyev sud hukmi bilan 7 yilga kesilib ketganini eshitib yordam berishini va'da qilgandi. Erini yo'q qilishni o'ylab yurgan Hafiza uchun qulay fursat tug'ilganday bo'ldi. Va bir necha kundan so'ng Risolat bilan Gulsarani uyiga yo'l olishdi. Hafiza Gulsarani onasi Zuhra bibi bilan tanishgach, o'g'lini qamoqdan chiqarib berish uchun bir tiyin ham kerak emasligini, faqat eri To'lqin ustidan ariza yozib bersa,
issiq ham, kabob ham quymasligini aytdi. Bu harakat zamirida qandaydir hiyla-makr borligini sezgan Zuhra bibi Hafizani taklifini bajara olmasligini, boshqacha yo'li bo'lsa o'ylab ko'rishini aytdi. "Ha, tulki, sezib qolding-a, ayyor ekansan ancha. Belingni sindirib yuboradigan narx aytay-chi, nima qilarkansan?" o'yladi Hafiza. 3,000 ko'ki yoki 3 million o'zimiznikidan. Zuhra bibining peshonasidagi ajinlar quyuqlashdi. Buncha pulni topib berolmaymiz. Kamaytirishni iloji yo'qmi? Ko'rib turibsiz, uyimizda qo'lga ilingulik hech narsa qolmagan. Javlonimni qamoqdan chiqaraman deb uydagi tovuqqacha sotdik. Qizim Gulsarani-ku bo'lgani bo'ldi. Zuhra bibi shu yerga kelganda o'zini tutib turolmay yig'lab yubordi. Hafiza uni gaplarini eshitib, ichida battar bo'l deb qo'ydi. Rahm-shafqat kabi insoniy tuyg'udan butkul begona bo'lgan dugonalarning yuz-ko'zlaridagi ijirg'anishni sezgan Zuhra bibi o'zini yig'ishtirib oldi va ularga savolomuz tikildi. Boya garajda qandaydir mashinaga ko'zim tushgandek bo'luvdi. Ko'zlarini ayyorona qisdi Hafiza. Yagona boyligimiz shu Jiguli. Agar shu bilan ish bitsa, nima ham derdim mayli. Zuhra bibining ovozi siniq chiqdi. Savdo pishgach, mehmonlar xayrlashib uyga qaytishdi. Hozir Hafiza shu voqeani eslarkan, Risolatdan kelishuvning natijasini so'radi. Bir oycha burun mashinani kelishganimizdek o'zimizni nomimizga rasmiylashtirib olganman. Nega so'rab qolding? Demak, ular hozir qo'limizda. Nima desam shuni bajaradi. Shunday dedi-yu, Hafiza o'ylanib qoldi. Birozdan so'ng dugonasidan so'radi. Risolat, Gulsarani topa olasanmi? Risolat ayyorlik bo'yicha Hafizadan o'tsa o'tardiki, aslo qolishmasdi. Hozir ham dugonasining maqsadini darrov angladi va Gulsarani olib kelishni o'z zimmasiga oldi. Hafiza dugonasini kuzatib qo'ygach, uyga kirib o'zini divanga tashladi va ko'zlarini yumdi. Uning boyagi asabiy kayfiyatidan asar ham qolmagan, ishi yurishgandan xursand edi. Nega rozi bo'lmaysan? Avrardi Risolat Gulsaraning Hafizaning shohona uyida yastanib o'tirarkan. Yoki to'lqinni biz aytgan joyga boshlab borish shunchalik qiyinmi? Yo'q, bo'lmaydi. Men bunday ishni qilolmayman, dedi Gulsara noz-ne'matlarga to'la dasturxonning hoshiyasiga tikilgancha. Dasturxon boshida o'tirgan Hafiza bu vaziyatni ko'rib tobora jahli chiqardi. Chunki yana yarim soatlardirki, u ham Risolat ham harchand urinmasin, Gulsara rozi bo'lmasdi. Senga odam o'ldir yo o'g'irlik qilgin deyotganimiz yo'q-ku. Nega endi rozi bo'la qolmaysan-a? derdi kuyib-pishib Risolat. Gulsara esa ularning muddaosi nima ekanligini allaqachon anglab yetgandi. Men To'lqin akani bular aytgan joyga olib borsam, uni o'ldirishlari aniq. Boshqacha niyati bo'lishi mumkin emas bularni. Xayolidan kechirdi Gulsara. Uning bu ishga rozi bo'lmasligining ayrim sabablari ham bor edi. Gulsara akasini chiqarib olish uchun sudma-sud yurgan kezlarida To'lqin bilan tanishib qolgan. To'lqin unga Javlonning ishi sudya G'anijon Aliyevning qo'lida ekanligini aniqlab bergan. Katta yordam qilgandi. Garchi G'anijon Aliyev hech qanday ko'mak bermagan bo'lsa-da, lekin u To'lqinning yordamini hech ham unuta olmasdi. Sudya G'anijon Aliyev o'shanda juda ham past ketdi. U avval Javlonning ishi uchun 50,000 so'm so'radi. Oxiri 35,000 ga rozi bo'ldi-yu, biroq nihoyatda tuban ishga qo'l urdi. Kelishilgan pulni olib ketish uchun Gulsarani uyiga kelgan G'anijon avval dasturxondagi noz-ne'matlardan totinib, kayfi oshib qolguncha aroq ichdi. So'ng Gulsarani zo'rlab u bilan birga kechani o'tkazdi. Bu ish yana qayta takrorlandi. G'anijon bir oilaning sha'nini shunchalik oyoq osti qilib qolaversa, ta'magarlik yo'li bilan pora olgan bo'lsa ham, va'dasini ustidan chiqmadi. Bu orada Gulsara ham, onasi Zuhra bibi ham Aliyevning oldiga qatnayverib butkul holdan toydi. Oxir-oqibat esa Zuhra bibi qattiq mojaro qilib bergan pulni qaytarib oldi. Ana shu voqeadan keyin Gulsarani sudyalardan umuman ko'ngli qoldi. Hozirgi mana bu sudya xotinning taklifini eshitgach, fikri yanada qat'iylashdi. Agar adolat tarozusini shular ushlab turgan bo'lsa, zamonani rasvo bo'lgani aniq, o'ylardi Gulsara, Hafizani chimirilgan qoshlariga tikilib. Dugonalar Gulsarani ko'ndirisha olmagach, u bilan sovuqqina xayrlashishdi. Risolat, endi nima qilamiz? Ikkinchi urinish ham samarasiz bo'ldi. Bu yoqda esa vaqt ketyapti.
Agar to'lqin bu ishlardan xabar topgudek bo'lsa, ikkimizniyam terimizga somon tiqishi aniq. Ja, vahima qilmagin. Biz ham unchalik sodda emasmiz. Bir yo'lini toparmiz, shoshilmay turchi. Hafizaning shoshilishi bejiz emas. Chunki kunlar, oylar, yillar o'tib bormoqda. Uning tuzgan shum rejasi amalga oshmayapti. Boz ustiga sir saqlashga harakat qilinayotgan bu rejadan borgan sari ko'pchilik vaquf bo'lmoqda. Risolatning tabiati haqida yuqorida to'xtalib o'tgan edik. Ana o'sha ayyorligi va makkorligi ortidan kun kechirardi. O'tgan vaqt mobaynida juda ko'p odamlarga firib berib, ularni chuv tushirdi. Lekin o'zi har doim suvdan quruq chiqar, unga ergashganlar esa og'ir ahvolga tushib qolardi. Uning razilona qilmishlaridan hatto oilasi ham benasib qolmagan. Aniqrog'i Risolat o'z nafsi deb farzandlarni ham jinoyat olamiga boshlab kirgandi. Aprel kunlari Risolat Hafiza bilan yaqin do'st bo'lgani uchun sudda, prokuraturada tanishlari bisyor edi. Xuddi shundaylardan biri prokuror Nuriddin Turg'unov bir qaltis ish yuzasidan Risolatga murojaat qilib, yordam qilishni iltimos qildi. Ma'lum bo'lishicha, Farog'at ismli qiz undan homilador bo'lib qolgan ekan. Nuriddin isnodga qolmasligi uchun qanday qilib bo'lmasin, tug'ilajak boladan qutulishi kerakligini aytganda, Risolat darrov rozi bo'ldi. Chunki sudya va prokurorlardan tanish-bilish qancha ko'p bo'lsa, shunchalik yaxshi bo'ladi. Qolaversa, ular bunday paytda pulini ayamaydi deb o'ylardi. Kelishuvdan so'ng oy kuni yaqinlashgan Farog'at uni uyida yashay boshladi. Ko'p o'tmay farzandli bo'lgan Farog'at bolani tug'ruqxonadan olib chiqishlari bilan kelishilgandek Risolatga tashlab ketdi. Aytgancha, kelishuv Farog'at tug'ruqxonaga tushishidan oldin tuzilgan bo'lib, Risolat undan boladan voz kechishi haqida tilxatni olgandi. Bolani Risolatning kelini Dilbar qaramog'iga olib tarbiyalay boshladi. Lekin Jasur unga shunday ism qo'yishgandi. Dilbarni onasi emasligini bilgandek tinmay yig'lar, injiqlik qilardi. Buni sababini tushunmayotgan Dilbar unga hadeb ko'krak tutar, lekin barcha urinishlari befoyda bo'lib, bola kasallikka chalingandi. Oradan 4 oy o'tdi. Jasur ozib-to'zib ketgan, chirillab yig'layverardi. Dilbarning sabr kosasi to'lib chaqaloqqa baqirar, ba'zida uni urib ham yuborgandi. Shunday kunlarni birda Risolat o'g'linikiga keldi va chaqaloqning sog'lig'i joyida emasligini bilib, kech tushgach kelini bilan kasalxonaga yo'l oldi. Yo'lda ketar ekan, Risolat bolaga hali ham tug'ilganlik guvohnomasi olinmaganligini esladi. Qolaversa, bola kasal. Agar davolatadigan bo'lsak, anchagina pul ketishi tayin. Yana hozir bitta dorining narxi falon ming so'm bo'lsa, yaxshisi uni bahridan o'tib qo'ya qolamiz. Nima, u mening haqiqiy nabirammidiki, bunchalik jon kuydirsam? Shunday xayollar og'ushida Risolat kelini bilan kasalxonaga qanday yetib kelganini ham sezmay qoldi. Darvozadan kirishar ekan Dilbar, "Oyi, qaysi tomonga yuramiz?" deb so'radi. Shunda Risolat taqqa to'xtadi-yu, o'zini chiroyi bilan kasalxona ko'rkiga ko'r qo'shib turgan Devorgul tomonga yurdi. Qaynonasining maqsadini tushuna olmagan Dilbar ham unga ergashdi. Shom tushgan bo'lsa-da, kasalxonaning chiroqlari chor atrofni sutdek yoritib turardi. Ahyon-ahyonda o'tib turgan shifokorlar Risolatning yuragiga g'ulg'ula solardi. U bitta yarimtasi ko'rib qoladi degan hadik bilan tezroq boladan qutulishni istardi. Oxir-oqibat maqsadiga erishdi ham. Bolani kelinining qo'ldan oldi-yu, devorgulning yoniga tizza bo'yi keladigan sarg'ayib qolgan o'tlar orasiga avaylabgina qo'ydi. Dilbar nima bo'layotganini anglab turgan bo'lsa-da, qaynonasiga qarshi biror so'z ayta olmadi. Sukut saqlagancha uni ortidan ildam qadam tashlab boladan uzoqlashdi. Kasal chaqaloq shu bo'yi qolaverdi. Risolat bu mudhish voqeani keyinchalik na esladi, na Norasidaning taqdiri bilan qiziqdi. Dilbar ham bu haqida hech kimga og'iz ochmadi. Chunki u ham injiq, kasalmand chaqaloqdan qutulgandan xursand edi. Bola shu tariqa yengiltak ota-ona, shafqatsiz tarbiyachining aybi bilan bu dunyoni tark etdi. Risolat bu foniy dunyoda neki faxsh ish bo'lsa, hammasiga qo'l urib chiqqandi. Fohishaxona tashkil etib, qo'shmachilik, payti kelganda jinoiy abort, giyohvandlik singari jirkanch mashg'ulotlar bilan shug'ullangan. Uni qo'liga tushgan qizlar fohisha bo'ldi. Yigitlar esa chuv tushdi. Lekin uning vijdoni qiynalmadi. Aksincha, kayfu safoga berilib yashadi.
Ayni kunlarda Risolat Hafizaning erini gumdon qilgan odamga katta pul berishini bilib, halovatini yo'qotgandi. Chunki shu pulga qanday qilib bo'lmasin ega bo'lishni istardi. Bu yo'lda qanchalik razil, jirkanch ish bo'lsa-da, hammasini bajarishga tayyor edi. Hafiza Risolatni shoshiltiravergach, o'ylay-o'ylay yana bir tadbirni topdi. Hafizaga To'lqin bilan birgalikda uyiga mehmondorchilikka kelishini va o'sha paytda qanday qilib bo'lmasin uni o'ldirish kerakligini aytdi. Oktyabrning salqin va namxush kunlari. Dov-daraxtlar o'z libosini yechib yalang'och bo'lib qolgan. Osmonni quyuq bulut qoplagan. Quyosh onda-sonda mo'ralab turardi. Kechga yaqin Risolat bozorga chiqib ul-bul xarid qilib kelgach, ovqat tayyorlashga o'tirdi. Shu payt eshik qo'ng'irog'ining ovozi eshitildi-yu, Risolat qo'lida oshpichoqni ko'targancha eshikka yo'naldi. "Qalaysan? Ahvollaring yaxshimi? Nega ko'rmay ketding, Risolat? Yoki Hafiza seni menga qarshi qayrayaptimi?" dedi To'lqin. Dasturxondagi noz-ne'matlarga ko'z qiri bilan qarab qo'yarkan. "Bilaman, ikkalangni ham niyating xolis emas. Maqsadlaring meni gumdon qilish." To'lqin shunday deya xonani boshiga ko'tarib yuborgudek hayqirib kulib yubordi. "Ammo men senlar o'ylaganchalik sodda emasman", deb qo'shib qo'ydi. Nima deyapsiz, To'lqin aka? Eski do'stlar bir to'planib diydorlashaylik dedim-da", dedi Risolat. Hafizaga yer ostidan nazar tashlab qo'yarkan. Hafiza xuddi tig'ni ustida o'tirgandek to'lg'anar, dasturxondan ko'z uzmasdi. "Risolat, men hozir", dedi-yu oshxonaga chiqdi. Birozdan so'ng, "Hafiza, bu yoqqa qarab yubor, yordaming kerak bo'lib qoldi", deya dugonasini oshxonaga chaqirib oldi. "Uni bu yerga kelishga qanday ko'ndirding? Axir birga yashamasliklaringni butun shahar biladi-ku", dedi shivirlab. "Meni kim deb o'ylayapsan? Hali To'lqin ekan. Bunga o'xshaganlarni yuztasini aldash qo'limdan keladi. Shunday telefon qildim-u, bir noz-firoq qilgandim, bechora sodda laqqa ishondi qo'ydi", dedi maqtanib Hafiza. Ko'p o'tmay aroqqa qo'shilgan dori o'z ta'sirini ko'rsatdi va To'lqin dasturxonga boshini qo'ygancha xurrak ota boshladi. Ayni shu damlarni kutib turgan Hafiza dugonasini shoshira boshladi. "Risolat, tezroq bo'l. Agar u uyg'onib qolsa, yana hammasi ostin-ustun bo'lib ketadi. Shoshmay turchi, bir gap bo'lar." Xonadon sohibasi shunday deya telefon raqamlarini tera boshladi. Birozdan so'ng go'shakdan erkak kishining qo'pol ovozi eshitildi. "Alo, alo, Ulug'bek, men Risolatman. Qalaysan, ahvollaring yaxshimi? Ulug'bek, hozir biznikiga kela olasanmi? Nega bemahalda yo'qlab qoldingiz? Tezroq kelgin, keyin bilasan. Bir gap chiqib qoldi." "Xo'p, bir soatlarda yetib boraman." "Mayli, ko'rishguncha." Risolat shunday deya go'shakni joyiga qo'ydi. Ko'p o'tmay Ulug'bek yetib keldi. Eshikdan kirar ekan, mehmonxonada dasturxonga boshini qo'ygancha uxlab yotgan 50 yoshlar atrofidagi notanish odamga ko'zi tushib, taajjublanib qo'ydi. Ulug'bek uni qayerdadir ko'rganday bo'ldi-yu, lekin yuzini stolga qo'yib yotgani uchun taniy olmadi. Risolat Ulug'bekni oshxonaga boshlab kirarkan unga so'z qotdi. "Hozir sen ko'rgan odamni o'ldirish kerak. Unga aroqqa qo'shib, kuchli uyqu dori ichirganmiz. Hali-veri uyg'onmaydi. Naqdini ayting, naqdini. Qancha berar ekan o'sha buyurtmachingiz?" 5,000 ko'kidan. "Nima? 5,000 dedingizmi? Yo'q, buni ostida bir hiyla borga o'xshaydi. Bo'lmasa buncha katta narsani va'da qilmagan bo'lardi." "Seni nima ishing bor qolgani bilan? O'ldir degandan keyin o'ldirib qo'ya qolmaysanmi? Hozir uyqudan turib qolgidek bo'lsa, barcha ishni pachavasi chiqadi. Tezroq bo'l." Risolatning gapi og'zida qoldi. Chunki mehmonxonadan eshitilgan erkak kishining ovozi ularni ikkalasini ham sergaklantirib yubordi. Birozdan so'ng To'lqin to'g'ri ularni ustiga bostirib kirdi. Hozirgina uni o'ldirmoqchi bo'lib turgan tanishlar noqulay vaziyatga tushib qolishdi. Lekin ayollikda shaytonga ham dars beradigan Risolat vaziyatdan chiqib ketish yo'lini topdi. U go'yo Ulug'bek bilan uyoq-buyoqdan gaplashib o'tirgandek unga savollar yog'dira boshladi. Ulug'bek esa bu paytda nega unga bunchalik katta pul va'da qilishganini anglab yetgandi. Chunki qarshisidagi gumon qilinishi lozim bo'lgan odam sudya To'lqin Soliyev bo'lib, Ulug'bek uni avvaldan tanirdi. To'lqin bilan qisqa so'rashdi-yu, ishi borligini bahona qilib ular bilan xayrlashib chiqib ketdi. To'lqin esa dorining ta'siridanmi yoki aroqni me'yordan oshirib yuborgandanmi, oyoqda tura olmaydigan darajada mast edi. Ulug'bekni jiyani Aminjon kutib turardi. Chunki birrov kiraman-u chiqaman degandi.
Ulug'bek jiyanining mashinasiga o'tirar ekan norozi ohangda: "Onam jinni bo'lib qolibdi. U menga 5,000 ko'kida bir odamni o'ldirishimni taklif qildi. Meni yana panjara ichiga tiqmoqchi bo'lyapti shekilli", dedi. Aslida Risolatning Ulug'bekka hech qanday qarindoshlik tomoni yo'q edi. Ulug'bek qamoqda paytida Risolatning o'g'li Ulug'bek bilan tanishib qolib, ular bilan yaqin bo'lib ketgan. Adasha Ulug'bek bilan aka-uka tutingani uchun Risolatni ona derdi. Hozirgi qilgan taklifi Ulug'bekning unga nisbatan nafratini qo'zitib yubordi. So'nggi reja ham amalga oshmaganini ko'rib, Hafiza adoyi tamom bo'ldi. Azbaroyi asabi buzilgandan qosh-ko'zlari pir-pir uchar, chakkasidagi asab tomirlari yanada bo'rtib chiqqandi. Endi nima qildim-a? Qanday qilsam undan qutula olaman? Aksiga olib manavi latta Risolat ham nuqul ishni beliga tepyapti. 3 marta urindim-a? Uchalasi ham hech ish chiqmadi. Ey Xudoyim, bunchalik omadsizman. Hafizaning ahvoli nihoyatda og'ir edi. Chunki To'lqin Risolatni uyida hazil aralash aytgan gaplari Hafizaga shubha uyg'otib, yuragiga g'ulg'ula tushgandi. To'lqin dugonalarining maqsadidan to'liq bo'lmasa-da xabardor edi. Uni ziyofatda aytgan gaplardan senlar shoxida yursang, biz bargida yuramiz degan xulosa kelib chiqardi. Risolat, aytchi, agar narxini oshirsam ish tezroq bitarmikan, dedi Hafiza. Dugonasi bilan gaplashib o'tirarkan. Albatta, kattaroq pul va'da qilsang, professional killerga yollash mumkin. U bitta odam narda tursin, butun bir oilalarni ham izsiz yo'qotib yubora oladi. Unda gap bunday. To'lqinni dang'illama hovlisi bor. Kamida 45,000 dollarga pullash mumkin. Uni gimdon qilgandan so'ng uyni sotib, 30 mingini naqd beraman. O'sha kelleringga. Bundan tashqari Volgasini ham hadya qilaman. Faqat uni yo'q qilsa bas. Seni ham quruq qo'ymayman. To'lqinni bor mol-mulkini ikkimiz teng bo'lishib olamiz. Bu gapni eshitib Risolat shunchalik xursand bo'lib ketdiki, bo'lmasa men tezroq ishga kirishay, yana To'lqin sezib qolib, barcha ishni pachavasini chiqarmasin, deya Hafiza bilan xayrlashdi. Risolat bunchalik katta miqdordagi pulni hech ham begona qilgisi kelmasdi. Turmush o'rtog'i Rustamni ukasi Davron va o'g'li Ulug'bekni To'lqinni o'ldirish uchun eng munosib nomzod deb topdi. Chunki ikkalasi ham o'ziga yaqin odam bo'lib, kamroq pul va'da qilgan taqdirda ham rozi bo'lishi tayin edi. Qolaversa, o'g'li Ulug'bek ham odam o'ldirishda ancha malakali bo'lib, u avval ham xuddi shunga o'xshash jinoyatga qo'l urib o'tirib chiqqandi. Bundan tashqari u pulga mukkasidan ketgan. Xotini Dilbarni doim ichib kelib kaltaklardi. Umuman olganda Ulug'bekning dastidan na oilasiga va na yon atrofdagilarga tinchlik bor edi. Allo, Davron, senmisan? Akangga bir ikkita narsa kerak edi. Akang nima ekanligini Davronni o'zi biladi, dedi. O'shalarni hozir menga olib kelib ber. Risolatning ovozi allaqanday g'ayritabiiy edi. Davron Risolatni yaxshi bilardi. Shuning uchun gapirish ohangidagi soxtalikni ham darrov angladi. Yana qanday hiylalarni o'ylab topgan ekan bu yalmog'iz, deb o'yladi Davron Risolat bilan xayrlashib, go'shakni joyiga qo'yarkan. To'g'risi, u Risolatni jinidan battar yomon ko'rardi. Shu bois akasining uyiga kam borar, borgandayam birrov o'tirib qaytardi. Ayolning sovuq basharasi, yiltirab turgan ko'zlari, yuzdagi ajinlardan tortib, yurish-turishgacha Davronning ensasini qotirardi. Davronning o'zi ham yon atrofdagilarga past nazar bilan qarar, o'zgalarni odam o'rnida ko'rmasdi. Uni ko'zga barcha birdek yomon ko'rinar, ayniqsa boylarga toqat qilolmasdi. O'zi haydovchi bo'lib ishlar, topgan 4-5 so'm pulini ayamay sovurardi. Shuning uchun oyda 5 kun kayf-safo qilib yashasa, 25 kun zo'rg'a kun kechirardi. Ayni kunlarda ham cho'ntagidan shamol esardi. Hozir Risolatnikiga ketar ekan, Davronning xayollarini butkul pul topish istagi qamrab olgandi. Qolaversa, kunlar ancha salqinlashgani bois, qalinroq kiyim olish muammosi ham ko'ndalang bo'lib turgandi. Davron Risolatni uyiga kelganda, uy sohibasi o'ziga oro berib, bo'yanib-taranib o'tirardi. Buni boisini tushuna olmay, xayol bilan o'tirgan Davronni eshik qo'ng'irog'ining ovozi cho'chitib yubordi. Kim bo'lishi mumkin? Anavi meni nimaga chaqirdi? Nega bunchalik bezonmasa bu iflos? Yoki biror hiylani o'ylab topganmikan? Nega muddaosini ayta qolmaydi? Davron jumboqli savollarga javob topolmay o'tirar ekan. Eshikdan Ulug'bek va rafiqasi Dilbarni ko'rgach, ko'ngli joyiga tushib, yuziga tabassum yugurdi.
Eski qadrdonlar 100 yil ko'rishmagandek bir-birini quchoqlab quyuq so'rashishdi. Anqoni urug'idan boshqa hamma narsa muhayyo bo'lgan dasturxon atrofiga o'tirishganda ham ularni suhbati tugay demasdi. Risolat esa nimadir demoqchi bo'lgandek goh Davronga, goh o'g'liga qarardi. Nihoyat chidolmadi. Senlarning gaplaring tugaydimi yo'qmi? Bu yoqda muhim ish qolib senlar valaqlashganlaring valaqlashgan, dedi Risolat asabiy bir ohangda. O'zim ham aytdim-a, oyijonim nega bunchalik saxiy bo'lib qoptilar deb, esatib qo'ydi Ulug'bek. Risolat uning gapini eshitmagandek so'zini davom ettirdi. Hozir Hafizani eri keladi. Uni gumdon qilish kerak. Mehmonlar yalt etib unga qarashdi. Ular shu paytga qadar Risolatning mehmondorchiligi sababini bilishga harakat qilishgan bo'lsa-da, lekin bunday qaltis taklif ularni tushiga ham kirib chiqmagandi. Hech narsaga tushunmadim. Nega uni o'ldirish kerak? Qaysi aybi uchun? So'radi Davron. Sababini tushuntirguncha narxini so'rasang-chi, bolakay. Xo'p, qancha ekan? Dedi Davron. 15,000 dollar. Qo'ysangizchi oyi, biz nima yosh bolamidik sizni cho'pchaklaringizga ishonib o'tiradigan. Tepamda Xudo turibdi, aldamayapman. Yaxshisi gapni ko'paytirmasdan tayyorgarlik ko'rib turinglar. U hozir kelib qolsa kerak. Risolat hayajon bilan xuddi rol o'ynayotgan aktyorga o'xshab gapirardiki, yigitlar darrov ishondi. Oradan bir soatlar o'tib To'lqin uyga kirib kelganda ikkala yigit ham bo'kib aroq ichib olgandi. Risolat mehmonni boshqa xonaga olib kirib ketayotganda boya aytilgan gaplar hammasi rost ekanligiga ishonch hosil qilishdi. Ular faqatgina bitta narsani, u ham bo'lsa mijozni tezroq o'ldirib, pulga egalik qilishni istashardi. Bu istak hatto ularning kayfini ham tarqatib yubordi. Risolat xonadan tezgina qaytib chiqdi-yu, ko'zi qonga to'lib turgan barzangilarga hammasi tayyor deganday ishora qildi. Keyingi voqealar ko'z ochib yumguncha sodir bo'ldi. Buyurtmachi qotillarga oshxonadagi pichoqlarni keltirib bergach, To'lqin o'tirgan xonaga bostirib kirishdi. Mehmon nima gapligini anglab yetguncha, ijrochilar uning to'g'ri kelgan joyiga pichoq ura boshlashdi. Ular shunchalik tez harakat qilishdiki, To'lqin hatto ovoz chiqara olmay qoldi. Nihoyat ikkalasi ham charchoqdanmi yoki qo'l urgan vahshiyliklarni to'la anglabmi taqqa to'xtashdi. To'lqinning sog' joyi qolmagan, qip-qizil qonga belanib yotar, jon allaqachon tanani tark etgandi. Xonada neki buyum bor, hattoki devorlargacha barchasi alvon tusda edi. O'zini o'nglab olgan Davron bu holatni ko'rib, ko'zim hamma narsani qizil tusda ko'ryapti shekilli degan o'y bilan ko'zlarini ishqalab atrofga razm solardi. Risolat xonaga kirib, boshdan oyog'igacha qonga belangan qotillar pichoqni ushlagancha qotib turishardi. Reja amalga oshganini ko'rgan Risolat yanada qotib qoldi. Endi murdani yo'qotish kerak. Hozir men borib kattaroq pichoq bilan bolta olib kelaman. U shunday deb oshxonaga chiqib aytganlarini olib keldi. Qassoblar darrov ishga kirishib, tanani bo'laklab ajratib chiqishdi. Aniqrog'i bosh alohida, qo'l va oyoq alohida, qorin va ichak chavoqlar alohida qilib ajratildi. Bo'laklangan a'zolarni vannaga solib yuvib yuborishgach, uydagi dasturxon, sochiq va choyshablarni o'rashdi. Hidi chiqmasligi uchun ularning har birini selofan paketlarga solib chiqishdi. Lekin baribir uy chidab bo'lmaydigan darajadagi badbo'y hidga to'lgandi. Risolat qotillik sodir bo'lgan xonadagi barcha buyumlarni yuvib tashlagan bo'lsa-da, bu isdan qutulib bo'lmasdi. Mayli, sasisa ham qo'ni-qo'shnilar sezib qolmasin ish qilib. Bularni qanday qilib yo'q qilsam ekan-a? Hozir chiqarib tashlasammikin? Aksiga olib Ulug'beklar ham ketib qolishdi. Davron esa uxlab yotibdi. Yaxshisi ertaga kechqurun chiqarib tashlayman, deb reja tuzdi. Ertalab Davron uyqudan turgach Risolat, bugun kechga xotiningni qanday qilib bo'lmasin olib kel. Ikkita xotin tog'ora ko'tarib yursa, hech kim shubhalanmaydi. Shu yo'l bilan manavi axlatdan qutulamiz, dedi. Kemaga tushganda joni bir. Qolaversa, katta puldan quruq qolishni istamagan Davron uyiga borib xotini Muhabbatni mashinasida bir odamni urib ketganini, uni murdasini yo'qotish kerakligini aytganda, xotini qo'rqib ketsa-da rozi bo'ldi. Kechqurun er-xotin Risolatnikiga kelishgach, Muhabbatning qo'rquvini yo'qotish uchun zo'rlab 1-2 piyola aroq ichirishdi. Dadillik uchun yuzta qilishgach, ular tog'orani ko'targancha unchalik olis bo'lmagan Bo'suv kanaliga qarab yo'l olishdi. Ko'p ham yurib o'tirmasdan Muhabbat o'zini yomon his qilib, ko'chani o'rtasida o'tirib qoldi. Shundan so'ng tog'orani bittasini Risolat, ikkinchisini Davron dast ko'targancha manzil tomonga ildam yurishdi.
Hash-pash deguncha jasadning barcha qismlarini bu suvga g'arq qilishgach, qotillar barcha ishni xamirdan qil sug'urgandek bajardik deb o'ylashgandi. Biroq daydi qora mushuk ularni sirni fosh qildi. Oyning g'ira-shira yorug'ida bir necha odamning ko'lankasi ko'rindi. Ular qo'llarida katta tog'orini ko'targancha ko'p qavatli uylar orlig'idagi yo'ldan ildam qadam tashlab borishmoqda. Ko'cha chetidagi axlatlar uyumini titkilayotgan daydi mushuk nimaningdir isini oldi shekilli. Miyovlagancha ko'lankalarni ortidan ergashdi. Yoqimsiz ovozni eshitgan sharpalar to'satdan taqqa to'xtashdi. Ulardan biri qo'lidagi tog'orini yerga qo'ymasdan yaqinlashib kelayotgan mushukni tepib yubordi. Kuchli zarbdan mushuk ancha nariga borib tushdi-yu, zorlanib miyovlagancha o'zini qorong'ulikka urdi. Ko'lankalar yana yo'lda davom etishdi. Ammo mushukni tepib yuborgan sharpa qalqib ketib, qo'lidagi tog'orining ichidan yerga tushib qolgan narsani payqamadi. Tamom. Tinglaganingiz uchun rahmat.